Barchaga salom. Bugun tirnoq zamburug'i haqida gaplashamiz. Videoda shuningdek, kasallik sabablari va samarali davolash usullari haqida bilib olishingiz mumkin. Shuning uchun rolikni oxirgacha tomosha qilishingizni so'rab qolamiz. Doktor K salomatlik markazi. Bizning maqsad har bir insonni sog'lomlashtirish. Tirnoq zamburug'i anihomikoz deb ataladi. Bu kasallik qo'l va oyoqlarda tirnoq plastinkasini shikastlaydi. Bugungi kunda bu kasallik anchagina jiddiy muammoga aylanib ulgurgan. Ushbu kasallik 28% odamlarda uchraydi va patologiyaning asosiy qismi oyoqda uchraydi. Tirnoq bilan bog'liq muammo ancha nozik masala hisoblanadi. Chunki shikastlangan tirnoq ko'rinishi bemorda noqulaylik keltirib chiqaradi va uni atrofdagilardan yashirishga harakat qiladi. Tirnoq zamburug'i kelib chiqish sabablari. Kasallik kuzatuvchi zamburug'larni shu kasallik bilan kasallangan bemorlar tarqatishi mumkin. Odatda bu kasallik bilan kasallanish muammo vaqtida aniqlanmasa yoki profilaktika va davolash ishlari to'g'ri olib borilmasa, bir oila a'zolari ichida uchraydi. Gigiyena qoidalarining buzilishi. Shaxsiy gigiyena qoidalariga rioya qilmaslik zamburug'ni osonlik bilan yuqtirib olishga sabab bo'lishi mumkin. Buning uchun boshqa birovning oyoq kiyimini kiyish, umumiy yuvinish xonalarining ho'l polida yoki suv havzalarida oyoq yalang yurishning o'zi kifoya. Nam joylarda, ayniqsa yog'ochli yuzada zamburug' bir kundan ortiqroq vaqt yashashi mumkin. Kasallik kuzatuvchi zamburug' bexos tegib ketish, kasallangan insonning suzish uchun mo'ljallangan buyumlari, oyoq kiyimi, kiyim kechagi orqali yuqishi mumkin. Jarohatlanishlar. Zamburug'li kasallikning rivojlanishiga mikroshikastlanishlar sabab bo'lishi mumkin. Barmoqlar orasidagi burmalarning ishqalanishlari, teri qursirashi, terlash, suv bilan davolash tadbirlaridan keyin oyoqlarni yaxshilab quritmaslik va yassi oyoqlik tufayli mayda yoriqlar paydo bo'lishi mumkin. Kasalliklar. Zamburug' hammada ham rivojlanmasligi mumkin. Hammasi inson organizmining holatiga bog'liq. Anihomikoz quyidagi sog'lig'ida muammolari bor insonlarda rivojlanishi mumkin. Venalarning varikozlik kengayishida oyoq va qo'llarda qon ta'minotining buzilishi, surunkali yurak yetishmovchiligida, immunodefitsit holatida, qon bilan bog'liq kasalliklarda, endokrin kasalliklarida, qandli diabet organizmdagi almashinuv jarayonlarining buzilishi bilan kuzatiladi. Shuning uchun bu kasallik bilan kasallangan bemorlarda oyoq mikoza 3 barobar ko'proq uchraydi. Shuningdek, zamburug' rivojlanishiga antibiotiklarni uzoq vaqt davomida ichish ham sabab bo'lishi mumkin. O'z vaqtida shifokor qabuliga borish va sog'liqni bir maromda ushlab turish tavsiya etiladi. Yoshining o'tishi. Bolalarda zamburug' infeksiyasi kamdan-kam uchraydigan holatdir. Lekin 30 yoshdan oshgan kattalarda bu kasallik tez-tez uchrab turadi. Mutaxassislar buni shunday tushuntirishadi. Bolalar va o'smirlarda tirnoqlar tez o'sadi va immunitet juda kuchli bo'ladi. Va shuning uchun parazit zamburug'ning rivojlanishi uchun imkoniyat deyarli yo'q. Jins. Anihomikoz bilan kasallanish nafaqat yoshga, balki jinsga ham bog'liqdir. Kandid turiga kiruvchi achitqi sifat zamburug'ning rivojlanishi ayollarda 3 barobar ko'proq uchraydi. Erkaklar esa boshqa turdagi zamburug'li kasalliklardan aziyat chekadilar. Individual xususiyat. Odatda oyog'i ko'p terlaydigan insonlar zamburug'li infeksiya qurboniga aylanadilar. Bu muammo asosida irsiyatga bog'liq bo'lgan ter bezlari vazifasini normaga soluvchi bosh miyaning maxsus vegetativ markazlari disfunksiyasi, ya'ni vazifaning buzilishi turadi. Oyog'i ko'p terlaydigan insonlar oyoq kiyimlarini tez-tez quritib yurishlari kerak. Chunki aynan nam sharoit zamburug' rivojlanishi uchun qulay sharoit bo'lib hisoblanadi. Bu sport bilan shug'ullanuvchi insonlarga ham tegishli. Intensiv jismoniy bosim ostida ter ajralishi kuchayadi. Shuningdek, anihomikoz zamburug'ining rivojlanishiga oyoqning anatomik tuzilishi, ya'ni barmoqlar orasidagi masofaning yaqin bo'lishi ham sabab bo'ladi. Bunday muammo sababli oyoqlar nafas olishi yomonlashadi. Kasb. Xavf ostidagi guruhga sportsmenlar, harbiylar va konchilar kiradi. Gap shundaki, bu insonlar uzoq vaqt davomida tor oyoq kiyimda yurishga majbur bo'ladilar. Bundan tashqari bu guruhga kasbi yuzasidan suv bilan aloqada bo'lishga, bundan tashqari tirnoq plastinkasini yumshatuvchi turli oyoqsizlantirilgan va sintetik vositalar bilan aloqa qiluvchi kasb egalari ham kiradi. Issiq va nam sharoit zararli zamburug'ning rivojlanishi uchun eng yaxshi ozuqaviy sharoit hisoblanadi. Tirnoq zamburug'i qarshi retseptlar. Chesnokli losyon. Sarimsoq piyoz tarkibi kuchli antibakterial va zamburug'ga qarshi vosita hisoblanadi. Uning yordamida
Eng qaltis vaziyatda ham zamburug'ni yumshoq davolash mumkin. Bir nechta bo'lak sarimsoqni tozalab, ezib, suvini chiqarib, uni birga bir nisbatda spirt bilan aralashtiring va oz miqdorda distillangan suv qo'shing. Bu losyon bilan zararlangan tirnoq va atrofidagi terini kechki payt artish tavsiya qilinadi. Bu muolaja zamburug' to'laligicha yo'q bo'lib ketguncha amalga oshirilishi lozim. Yalpizli kompress. Zamburug'li infeksiyaga qarshi yana bir ajoyib mahsulot. Bu qalampirmunchoqdir, chunki uning tarkibida ko'p miqdorda efir moylari mavjud. Kompress uchun yaxshisi yangi uzilgan barglardan yoki efir moylaridan foydalangan ma'qul. Agar barglardan foydalanmoqchi bo'lsangiz, ularni oldindan uzib ozroq tuz bilan aralashtirib ezib, hosil bo'lgan bo'tqani shikastlangan tirnoq ustiga qo'yish kerak. Agar zamburug' oyoqning yoki qo'lning noqulay joyida joylashgan bo'lsa, unda kompressni bog'lab olish mumkin. Oddiy efir moyi ham infeksiyaga qarshi kurashish uchun mos keladi. Efir moyi bilan zararlangan tirnoqni artish talab etiladi. Uy sharoitida tayyorlangan sirkali malham. Sirka va tuxumdan tayyorlangan malham tirnoq zamburug'iga qarshi eng samarali vosita hisoblanadi. Bu mahsulotlardan tayyorlangan malham shikastlangan tirnoq plastinkasi atrofini yumshatishga va zararlangan to'qimalarning tez tuzalishiga yordam beradi. Xom tuxumni butunligicha sirka quyilgan stakan ichiga joylashtiring va stakanni qorong'u joyga olib qo'ying. Sirka tuxum po'stlog'ini butunlay eritib yuborguncha kuting. So'ng tuxum plenkasini olib tashlang va yog', sirka va tuxumni yaxshilab aralashtiring. Tirnoqlarni oldindan bog'lab olish kerak. So'ng hosil bo'lgan malhamni tirnoqqa surtib paket bilan o'rab qo'yish kerak bo'ladi. So'ng zararlangan tirnoqni olib tashlab, keyingi kuni yana malhamdan surtib olish kerak. Muammodan tezroq xalos bo'lish uchun muolajani bir kunda 2 marotaba ertalab va kechki payt bajarish tavsiya etiladi. Qonchuq o'simlik suyuq dori sifatida ishlatiladi. O'simlik suvi siqib olinadi va paxta botirib olinadi. So'ng zararlangan tirnoq ustiga qo'yib, bog'lab qo'yiladi. Bog'lam 5 soat turishi lozim. Bu muolajani sog'lom tirnoq o'sib chiqquncha bajarish talab etiladi. Propolis asalari yelimi. Asalarichilikning bu mahsuloti xalq tabobatida keng qo'llaniladi. Anihamikozga qarshi kurashda propolisdan tayyorlangan nastoyka, ya'ni dimlama samarali ta'sir ko'rsatadi. Uni tayyorlash uchun 0.5 litr aroq va 30 gram propolis kerak bo'ladi. Propolisni aroq ichiga solib, 2 hafta davomida qorong'u joyda saqlash kerak. So'ngra paxtani hosil bo'lgan dimlamaga botirib olib, zararlangan tirnoq ustiga qo'yib, bog'lab kun davomida ushlash kerak bo'ladi. Yod hamma uchun taniqli va sinalgan oyoq tirnoq zamburug'iga qarshi vositadir. Zamburug'li infeksiyadan qutulish uchun kechki payt uyqudan oldin zararlangan tirnoqqa bir tomchi yod tomizish kerak. Bu usul bilan zamburug 10-15 kunda yo'qolib ketadi. Sarimsoq, otquloq va limon. Go'sht qiymalagichida 1/2 limon, o'rtacha bitta sarimsoqni va otquloq ildizini maydalab olish kerak. Hosil bo'lgan bo'tqani paxtaga surtib, zararlangan tirnoq ustiga qo'yib, bog'lab qo'yish kerak. Bog'lamni butun tunga qoldirish kerak. Bu usul eng samarali usullardan biri bo'lib, uni qo'llashda ehtiyotkorlik talab etiladi. Aralashma agressiv xususiyatga ega bo'lganligi uchun tirnoq atrofidagi teriga tushmasligini nazorat qilish kerak. Bir kurs davolash muddati 19-22 kun davom etadi. Ayir, igir o'simligi tomiri. Ular zamburug'ga qarshi kuchli ta'sirga ega. Tomirni tashqi qo'llashdan tashqari qaynatma shaklida ichga ham qabul qilinadi. Qaynatmani tayyorlash uchun 15 dona quritilgan va maydalangan o'simlik tomirlariga 1 stakan qaynagan suv solib, 30-40 daqiqa davomida damlab qo'yiladi. Damlamani kun davomida chorak stakandan ovqatdan so'ng 4 mahal ichiladi. Parallel ravishda oyoqlarga vanna qabul qilish kerak. Buning uchun 30 gram ildiz 1 stakan qaynoq suvda 1 soat davomida damlanadi. Hosil bo'lgan suyuqlikda oyoqlarni har kuni 5-10 daqiqa davomida uyqudan oldin parlanadi. Oyoqlar quritilib, zararlangan tirnoq plastinkasiga zamburug'ga qarshi malham surtib olinadi. Bu muolajani 2 oy davomida har kuni o'tkazish tavsiya etiladi. Shu bilan bugungi mavzuga yakun yasaymiz. Kanalimizda siz boshqa ko'plab meva va sabzavotlarning foyda va zarari, shuningdek, kasalliklar va ularning davolash usullari haqida qiziqarli videoroliklarni topishingiz mumkin. Yana eslatib o'tamiz, kanalimizga obuna bo'ling. Agar video yoqqan bo'lsa, like bosishni unutmang va o'z yaqinlaringiz bilan bo'lishing. Ko'rishguncha. Agarda bizning video 10 000 ta like yig'sa, biz keyingi lavhalarimizda yanada ko'p qiziqarli, foydali va muhimi kerakli maslahatlar berishga harakat qilamiz. O'ylaymiz.
tilaymanki, ushbu sonda o'zingiz uchun kerakli va foydali bo'lgan ma'lumotlarni oldingiz. Aziz do'stlar, har biringizning bizga bo'lgan e'tiboringiz juda ham muhim. Shuning uchun albatta like bosing va kanalimizga obuna bo'ling. O'zingizga doim g'amxo'rlik qiling va albatta sog' salomat bo'ling. Ko'rishguncha.